Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala habibina Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve men vela. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Azizler, kadirdarlar, bahar fasli boshlandi. Ramazon-i Sharif yaqinlashyapti. Shabon tugab boryapti. Alloh taolo o'zi hamma ishlarimizni xayrli, barakotli qilsin. Bugun Toshkentda havolar yaxshi. Musofirda yurgan birodarlarimiz uchun Toshkent havolarini bir ko'rsataylarim. O'sha osmonda bulut bor. Osmonda bulut bor-u, lekin yomg'ir yo'q hozir. Bugun yo'q. Lekin to'xtamayapti yomg'ir. İnşallah rahmet yomg'iri bo'lsin, barakat yomg'iri bo'lsin. Alloh nasib qilsa. Yaxshiliklarga nasibador bo'laylik. Real hayotda hayot sokin davom etyapti. Tug'ilgan tug'ilyapti, o'lgan o'lib ketyapti. Ba'zi odamlar o'g'il bola bo'lib tug'iladi, lekin o'g'il bola bo'lib yashashlikka anaqasi yetmaydi. O'g'il bola bo'lib tug'ilish u insonda qadaridan bor, o'zi aralasha olmaydi. Lekin o'g'il bola bo'lib yashash insonda o'ziga xos. Erkak bo'lib yashash kerak, erkak bo'lib dunyodan o'tib olish kerak. Nimaga buni aytayapman? Olimjon Haydarov degan bir bola bor. Shu bola anu Amerikadami qatardir yuradigan Bobir ala nima degan bitta shilimshiq odam bor. O'zbekistonda kim bir jinoyat qilsa, o'shanga pul yig'aylik deb darrov karta raqam qo'yadi. U jinoyatchiga pul to'plashadi, xullas. O'shandan qarz olgan ekan. Xullas u oldim Haydarov degani menimcha qarz so'ramagan odami yo'q uni. Keyin o'sha Bobir Mirzo degani, Bobir Xizomi, Bobir Mirzo shilimshiq. Post qo'ydi keyin. Pulimni qaytara ber deb. Asalxoniga o'xshab jarmanda qilib qaytara ber pulimni deb post qo'ydi. Keyin u yugur-yugur qildi olim Haydarov. Haydarovmi? Jaydarovmi xullasda? Keyin u mendan ham qarz so'radi. Ha, juda muloyim qilib qarz so'rayapti endi. Menga yordam. 5000 dollarcha kerak ekan o'sha paytda. Umumiy xulosa qarz bermadim. Qarz bermaganimdan keyin endi hozir qayerda bo'lsa o'sha olim menga negativ postlarni qo'yib yuribdi, hali kommentariyalar. Bugun ertalab Shukur Jabbor anu hamma auditoriyasi munofiq, manqurt deb bizni haqorat qilgan Shukur Jabbor voydon deb post qo'yibdi. O'sha tagiga yozib qo'yibdi olim Haydarov. Buni tezda ustidan yozib qamatib olish kerak. Ya'ni ustidan yozish kerak deyapti. O'g'il bola bo'lib tug'ilgansan, to'g'ri, uni iloji yo'q. Sanga aloqasi yo'q, lekin erkak bo'lib yashalaring, u erkak bo'lib hayotda yashalaring. Yoz, hammang to'dalanib yoz. Shukur Jabborni oldinga qo'ylaring, orqasidan hammang imzo chekilaring. Meni sudga berlaring. Gagaga berlaring. Butun dunyoni harbiy jinoyatini bo'ynimga qo'ylaring. Qo'llaringdan kelmaydi. Chunki sanlar erkak emassan. Namanganda Abbos ala nima degan bitta chol bor. Chol. Farzand zurriyotlari, qarindosh urug'lari yaxshi odamlardir-da, lekin shu Abbos degan odam yaxshi odam emas. Umrimda biror marta salom alik qilmaganman. U ham yozib qo'yibdi Shukur Jabbor postiga. Ahmoq bu deb. Men ahmoqman. Sani ko'zingda ahmoq bo'lish naqadar aqllilik, uni bilmaysan-ki. Bilmaysan-ki. Butun boshli jamoani, butun boshli musulmonlarni munofiq degan, manqurt degan, Shukur Jabborga o'xshagan bitta gapiga javob bera olmaydigan bir odamni tarafini olyapsizlar. Abbos amaki, o'g'il bola bo'lib tug'ilgansiz. Umringiz ozgina qolgan, hammamizga ham ozgina qolganda, lekin sizni soqolingizda bir oyog'ingiz go'rdaligini aytib turibdi. Erkak bo'lib yashang, erkak bo'lib. Ozgina qoldi bundan buyog'i, ketdi keyin. O'lsangiz ketdingiz, hamma o'lgandan keyin ketdi. Qoladi sizdan shu. Biror marta yuzma-yuz keldingmi siz bilan?
bahar havasida ben bu narsalarni sizlarga aytib berishimni sababi bor birodarlar. Biz juda yaxshi kayfiyatda biz. Bitta yaqin ukamiz qizli farzand ya'ni farzandli bo'lgan. Uni xursandchiligiga ketyapmiz. Xullas ko'chaga joy qildim deyapti xullas. Chunki bahor havosi. Ko'chada maza qilib o'tirib do'stlar diydori bilan xursand bo'lamiz. İnşallah. Lekin bu bahor kayfiyatida bunaqangi bulutlar ham bo'ladi. Bulut insonni biroz kayfiyatini tushirishi mumkin. O'sha kayfiyatlarni sizlarga majoziy ma'noda aytayapman. Shukr Jabbor. Post qo'yib o'tirma. Ajoyib bir gap bor. Hoy, sen chiroyli, go'zal onaga yaxshilik qilish haqidagi postlarni sahifangga qo'yma. Uni onang o'qimaydi. Sen voqealikda, hayotda onangga yaxshilik qil. Hayotda. O'sha onangga qilgan yaxshiliging hisoblanadi. Qo'ygan posting yaxshilik hisoblanmaydi. Shukr Jabbor, senga ham shu gap. Erkak bo'lsang, keyin yuzma-yuz gaplash. Gapingga javob ber. Sen zaten gapingga javob bera olmading. Qachon qarasa bahona qilasan. Munofiq degansan desa, uni xato qilib olib tashlayman. Hammani manqur degansan, sen hamma demasligim kerak edi. Lichkaga yozsang bo'lmaydimi? Hali lichkaga yozishim kerak edi. Shuncha xatolaringni bo'yningga olib chiqib uzr so'ra. Chiqib olib o'zingcha shantaj qilasan. Erkak bo'lgin, erkak. Sen erkak emassan, hozirgi qilgan ishingda erkak emassan. Ya'ni buni erkaklik deyilmaydi. Qara atrofingda faqat o'zingga o'xshagan odamlar seni himoya qilib yuribdi. Sen javob berasan hali. Biz sal yumshoqroq gapirdik senga. Shuncha odamni, minglab, millionlagan insonlarni manqurt deyapsan sen. Munofiq deyapsan. Senga kim huquq berdi? Meni zakazga post qo'yadi deyapsan. Sallarga bo'laveradi, nima desang bo'laveradi. Yozaverasan, aytaverasan, nima desang, sallarga bo'laveradi, uni to'g'ri tushunish kerak. Biz javob bersak, biz ahmoq bo'ldikmi? O, olim Haydar. Senga qarz bermaganim uchun aybdorman. Shularni tanib qo'yinglar, bolalar, yigitlar, akalar, ukalar, opalar, singillar, tanib qo'yinglar. Bular shaxsiy manfaat uchun soqol qo'ygan odamlar. Shaxsiy manfaat uchun. Lekin hayot, voqealik hayotga qarang-da, birovni mulkini o'zlashtirgan, birovni haqqini yegan, birovdan qarz so'ragan, bermasa o'shani haqorat qilib yurgan odamlar bular. Shularni ogohlantirib qo'yay dedim. Hop. Ramazon sharif inshaalloh robbil alamin yaqinlashyapti. Qorilar taqsimoti bo'ldi. Yana davom etyapti inshaalloh. Bu yil Alloh nasib qilsa hamma masjidlarda 27 kunlik xatm bo'ladi. Xatm Qur'onlarimiz inshaalloh Alloh yetkazsin. YouTube'imizga barakot bo'lsin. Qorilarimizning saviyalari ancha baland bo'lib ketgan. Alhamdulillah. Yana ham oshirish harakatda yuribdi qorilarimiz. Alloh taolo ularning umrini uzoq qilsin. Yana ajoyib bir xushxabarlardan ko'p ham aytayapman. Yo'lda yuramiz, GAIlar to'xtatadi, ba'zan shunaqa ular bilan gaplashish kerak bo'lib qoladi-da, GAI xodimlarini ko'pchiligi baraka duo qiling, o'g'limni qori qilyapman deyapti. Xursandchilik. O'zbek zabon musulmonlar oilasini deyarli hammasiga Qur'on kirib boryapti. Shayx Aljon qorini Qur'onga bo'lgan xizmati ommalashyapti. Alloh bir barakot beryapti. Ba'zi davlat ishlarida ishlaydigan odamlar ham ta'tilga chiqyapman. Shu orada Qur'on o'qishlikni harakat qilyapman. Ramazonda albatta bu yil Qur'onni o'qib olishim kerak deb harakat qilyapti. O'qituvchilar, ziyolilar juda ko'pchilik inshaalloh bu yil Qur'onni shukuhidan bahramand. Bu yaxshilik. Yaxshilik. Alam qilgan odamga alam qilaveradi bular odamlar. Sizdan qarz so'raydi, bermasa sizni yomon ko'radi. O'lganing tuzik, o'lganing tuzik. Keyin o'chirib tashlabdi. Qarz so'ragan postlarni o'chirib tashlagan. Post emas, lichkada yozganda. O'chirib tashlabdi.
Endi terpiyalarni qilib Abror Muxtor Aliyevning ustidan yozing deyapti Shukur Jabborga. Yoz, Shukur Jabbor bilan kelish ikkaloving. Arizaga imzo qo'ylaring, Zakistan o'tlaring, hujum qillaring menga. Qani qo'llaringdan kelarmikin? Meni jismonan menga zarar yetkaza olishlaring mumkin, lekin sanlarni ideologiyang cho'kkan. Sanlar terpiyalasanlar. Sanlar sallarını din furuş deydi. Din furuşluk kanaka buradı dese, dini surat bilen şahsi manfaatını kohlegen adamlar da din furuş deydi. Sakallı koyu bogen sen, hani Shukur Jabbor uzdan tasavvufçaya savurgen. Lekin kara sen şahsi manfaat. Sakal sünnet o, sünnet o. Buradan kars ola pul ündüredigen organmaz o. O'zingni namozxon ko'rsatib, mazlum ko'rsatib birovdan qarz so'raysan, pulni olgandan keyin uxlatasan. O Bobur Rizomi, Bobur Mirzo deganni ham uxlatgansan. Keyin bergansan to'g'ri pulini. O'sha dodvoy solib, anu Asarxoniga o'xshab qichqirgandan keyin bergansan. Bu Bobur degani ham o'zi normal odam emas o'zi. Xo'p. Shuni shunda linkini olib turib Shukur Jabborga, o'sha Olim Haydarga, Bobur Rizolarga tashavoringlar. Abbos degan odam bor, otini topolmayapman shu odam. Nima deydi oti? Abbos ana nima degan namanganlik bitta chol bor. Hurmat qilishlik uchun hurmatga loyiq bo'lgandaydi. Bu odamni biz nomini zikr qilmayotgandik, indamayotgandik. Shukur Jabbor postiga kirib olib, ichidagi yiringini qusyapti. Shularga hayronman. Birortasi yuzma-yuz kelib, madaniy gap bilan, "Voy, mana shu gaping xato, buning to'g'ri" demaydi. Abdulaziz Muborakka yalinyapti. Mubashir Ahmadga, domlaga iltimos o'rtaga tushinglar deyapti. Qani tushsin-chi? Tushsin, Abdulaziz Muborak tushsin. Telegram, Telegramga bitta naqa qilsin, guruhga qilsin. Jonli qilaylik. Soqol vojib, munofiq Hanafi mazhabida deyapti. Olimjon Haydarov keldi. Men munofiqmanmi? Qarz so'raganingda qarzni ola olmaganing uchun shunaqa jirlayapsanmi? Nima bo'ldi? Men qanaqa munofiqman? Soqol sunnat mutaakhir ulamolarning nazdida. Soqolni vojib qiladigan darajada Qur'on Karimda oyat yo'q. Dalillashaman desang aqling yetmaydi. Sen beni münafık diyorsan mı? Sen yüzüme yüz kegeneğinde şu gapni beni yüzümge doğrudan doğru aytarıysan mı? Ha? Oğlum Haydarov. Yüzüme yüz kegeneğinde doğrudan doğru aytarıysan mı? Terpiyle. Yazgın sen benim üstümden yakışsı. Yaz. Senin işin şu. Sen şerefsiz, sen de şeref yokmuş. Yaxşı, yüzümü yüz görüşkenimizde seni özür mazurayın, koy gani yok. Yaplaşanız karı sandılar. Özü sallar, poyla yürüp sallar. Kaçan beni bırmış uğrarken şu abrar. Üstüden yazıp, mazaklı terpiyelerle kalaman de. Kütüp dursa. Sen sakallı sünnet, vacipliğini yapırma. Sen sakallı bravodan kar soruş için koy gelsen. Çünkü ben hayatımda seni yaxşı tanıyma. Ayın bilen gaplaşkansın sen. Devam etip durgun sen. Sen göksegen hizim nuskalardan anca aldığındamız biz. O aldı radı yürüp biz. Arkadan şuna bir yürü olur. Ahlat. Hadi gaplaşamız sen bilen. Sap kitap hadi yapır geri yok. Hop. Bana şular buradırlar. Bizge karşı bugün özüden muhalif yasava geldiler. Şimdi kızılığı şu Shukur Jabborni postida Sardor Salimov var. Bu ham terpiyla. Abror Muxtor Aliyevning üstüden yazma, yazma deyipti. Yaz, yaz. Üçte dörtte anakalıyam şunu, yaz iş gereği deyipti. Yazıylar o, yazıylar, yazıylar. Uşa sohbette etken edem, Shukur Jabborga ettim ben. Ben filolog ben, adabiyatını okuyam ben. Bu fakir manası demez. Aytayotgan cümlelerimni kaysa biri adabiyotda haqorat sanalishligini yaxshi bilaman. Yozib ko'rlaring, filologga topshirib ko'rlaring meni jumlalarimni.
Shukur Jabbor bilan bo'lgan suhbatimni boshqasi. Agar haqorat bo'lib chiqsa, tayyorman. Shtraf to'lashga ham, boshqasiga ham. Qalga aytadi-yu, meni haqorat qilma. Shtraf to'laysan desa, shtrafni to'lab, yana bitta to'lab, yana bitta haqorat qilib qo'yadi-yu. O'shaqa qilamiz kerak bo'lsa. Sanlar haqoratga ham loyiq emassanlar-da. Olim Haydar deganini tanib olinglar birodarlar. Boshqalar ham yozar, e'tibor berib, ba'zilar endi andisha qilib yozmas. Bu bolani asli sifati birovdan qarz so'raydi, pul bermasa, mana shunaqa qilib muxolifatlik qiladi. Kimni yomonlayotgan bo'lsa bilinglar, o'shanda qarz so'ragan bu. Qarz so'ragan. Pul bermagan uchun shunaqa bo'lib yurgan. Tanib qo'yinglar demoqchiman. Ertaga yana uni soqoliga qarab, "O, bu yaxshi bola ekan" deb pul berib qo'ymanglar. Din furush bolalar. Din furush dinini mana shunaqangi shaxsiy manfaatiga sotib olgan bolalar. Uni tanib qo'yavlar, meni qo'yavlinglar. Menga obro' kerak emas. Bular meni hurmat qilmasin, kerak emas bular. Xo'p. Undan tashqari inshaalloh Ramazon sharifda suhbatlar ham bo'ladi, rejalarda bor. Qur'on ilmlari to'g'risida, raqoyiqlar to'g'risida inshaalloh suhbatlashamiz. Alloh nasib qilsa. Ты кто такой, муллача? Юпитер Уран. Юпитер Уран o'zi menga kto takoy deydi. Я Аброр Мухтар Али. Ты что такой? Сен не масса өзі? Сен ке кем мам деп омейді сен? Азғына бітті ем. Чырайны кәмінді бұл еп келеген. Анвар Кемалыддин, Олымжан, әке ұныққа олам емес. Домла ойлап гапирсангиз яхши бўларди. Бу ойлап гапирадиган эмас, воқеаликдаги гап. Мендан, мендан қарз сўраган, мендан шахсан. Направо. Мен берганим йўқ қарзни. Шунга ҳозир шунақа ишларни қилиб юрибди. Унақа одам эмас. А сиз учун унақа одам бўлмаслиги мумкин? Сиз учун. Ҳар кимга ҳар ким ёқади-да. Ким атиргул шайдоси-да? Doğru, ona kadar adam mesul, topla doğru. İsmail, İsmail. Sen Domla göz yapsan mı şu geplerini? Abrar Akın'ın münafık diye yapsan mı diye yaptı. Bularda anaka narsa yok. Bularda Allah'dan korkuş. Etken yapıge geleceği de cevap veriş yok. Biz hukuki devlette yaşayıp biz de. Buna terpiyle en hizalakları. Bula poylab turibdi. Abro qachon bizni urar ekan? Shu ani Dusuf kalta yeganda shu Dusufning atrofida rosa harakat qilishdi. Eplagani yo'q. Bular eng iflos odamlar. Bular to'xtamasdan orqadan shunaqa haqoratlarni qiladi. Kalta yeganda sirazi yozadi. Marg'ilonlik ekan. Mashinnik, mashinnikligini men yaxshi bilaman. Yaxshi bilaman. Menimcha o'shani Bobur Rizo'ga ham kimdandir qarz olib berib yubordi, kimdir qulatdi yo'q o'sha paytda. Abror bu g'ibatga kirib qolmaydimi? Uko, sen sal ulardan ko'ra ilmlisan-ku, tek qo'y debdi. G'ibat, g'ibatni ta'rifi bor-da. Jonli efirni hammasi ko'rib turibdi hozir. Mana 5-676 ta odam. Kamida bir 15 tasi o'shalardan. Qolganlar o'zimizning birodarlar. Eshitib turibdi hammasi. Ular quloq, quloqini sop qo'ygan shu yerga eshitib o'tiribdi. Olim Haydar yozyapti hozir. Men kim? Marg'ilonlik mashinnik. Soqol qo'yganimga ishonmang. Baribir sizni uxlataman. Sen bilen görüşemiz Adam Haydar. Aittim koştum mes bu dünya. Ben Allah'ın adaleti ki iman kiltirgen ben. Sen bilen hala görüşemiz. Görüşemiz hala.
Hatta koy, davay da svidan yedim hapsızları. Ben her daim şuna kadar hadise vakiyeler bulsa, o şu vakiye hadiselerinin atrafı da kim cemleniyetken diye karayım ben. Eğer gün peşeler cemleniyetken bulsa, demek o ahlat. Eğer yakşı, kur, yani asaları yürgen bulsa, demek o da gül var. Şükür Cabbar post koysa, oğlum Haydar uşattı, Abbas Alekim uşattı, Sardar Salim uşattı. Davay gazını basıyor. Demek Şükür Cabbar, yok sen, yok koygen postin ahlat. Çömülü bak insan, keyin atrafınca asaları keler. Bir taraftan yanı çıralı bir intriga başlandı şimdi. Andalusiya, Andalusiya. Abror anekdot kılgen de YouTube'ki kirinler kafirliğini bile sızlanmış. Kam min aibin kavlan sahihan ve afatuhu minel fahmi sakimi. Mutanabbiyini şiiri var. Bir kança adamlar var. Bir cümleni tankıt kıladı. Notoru bu cümle deydi. Lekin yakşılap karasayın aslada uşa cümleni o tushunmayotgan bo'ladi. Uni fahmidagi buzuqlik bo'ladi. Bir jinni haqida anekdot aytgan edim. Anekdot hamki, o'sha mana shu olim Haydar, Sardor Salim, shu jamoani misoliga o'xshab hammasi da'vogardi bular. Jinnixonaga kirib olib, "Men payg'ambarman" desa bittasi, ikkinchisi, "Ya sen payg'ambar emassan" debdi. Jinnixonada kuzatadi doktorlar. Jinni haqida gap ketyapti. Jinni haqida. Jinni aytadi-da payg'ambarman deydi-da jinni. Bir jinni payg'ambarman deyapti desa, men kofir bo'laman. U jinni u. U haqida xabar beryapti. Ya'ni jumla xabariyya. Jumla inshoiyya emas. Desa, "Nargansi, yo, sen payg'ambar emassan" dedi. Nimaga desa? Chunki men Allohman, seni yubormaganman payg'ambar qilib dermiş. Undan ham o'tgan jinni ekan-da u. Bunu dinle maskara kılıp askıya kılı yaptı, şunu yaptı bu. Hey, bakı bu miydi? Benim çişotta halat platformumuz hazır. Facebook'ta bunu yaptı. Can Haydarov'un nahalis ekenini körgenmem ben ha. Nahalismez. Bu bale oşa pul tapışlık için şu işini kibirgen bale. Pulu kopayıp gelse yakışı olup yeter yani. Hadırca şu leken. Ben bilgenim şu. Farhat Batirov, Marg'ilonni qayerdan ekan, adresini bering debdi. Kerak emas. Urup-urup yürmeyler bunu. Bu poylab yuribdi bu. Poylab yuribdi. Bitta cho'chitsangiz ham meni cho'chitdi deb yozadi bu. Terpinglar. Men mana shu kommentariyaga belki tashab qo'yarman. Terpinglar. Shukur Jabborov postida yozish kerak Abror ustidan debdi. Poylab yuribdi birodarlar. Samosud yo'q. Bizni gapimizni eshitayotgan birodarlar, samosud yo'q. Kim mendan adres so'rab qilmaysizmi bular qishlarda? Ya, birinchi o'zidan o'tadi birodarlar. O'zi tashlanadi. O'zi kim bilan qaysi qayaga kallani urayotganini bilmaydi. Keyin kallasidan g'urra o'sib chiqqandan keyin bizdan ayb ko'radi. Nimaga sen bu yerda qattiqlik qilding, yumshoq bo'lishing kerak edi, boshimni urib olding. Apandi eshagini o'g'irlatib qo'yibdi. Keyin mahallada odamlar kelib, "Ey apandi, eshagini bog'lab qo'yish kerak edi. Ey apandi, eshagingizni oldiga odam qo'yib qo'yish kerak. Ey apandi, unda otib apandini so'kish o'sha o'g'irdi." Keyin apandi aytibdiki, "Bu birodarlar, o'g'irda ham ayb bormi? Yo, faqat menda ayb. O'g'ri ham bir xato qilgandir," dermiş.
bizni haqorat qilayotganda ham ayb bormi axir? 2 yil to'xtamasdan haqorat qilyapti bittasi. Qamalib kelsam aybdor. Shukur Jabbor bizni hammamizni munofiq deyapti. Hammamizni munofiq manqurtlashganlar deyapti. Zakazga post yozadigan odam deyapti. Bunda ham ayb bormi? Shunaqa birodarlar. O'g'ri ham ayb bor. Boshqachasini ham aytuvdim men, boshqacha variantini. Ba'zida qiziqqonlik qilib, ba'zi gaplarni gapirib yorsak, mana shu odobdan bo'ldimi qilib qolishadi. Oldisan narigi tomonni ko'r. Bir o'g'ri masjidga kirib, gilamni o'g'irlab ketyapsa, imom ushlayapti. Yaramas. Qanaqa odamsan sen? Kelib-kelib masjiddan o'g'irlik qilasanmi? Badbax, iflos deb shart tupurib yubordi yuziga. Tupurib yorsa o'g'ri bunlar masjidda tupurib bo'lmaydi demiş. Sizlar o'g'riga ham ko'ringlar-da, o'g'rini ham bir ko'ringlar. To'g'ri tupurib qo'ydim masjidda, uzr. Tupurgini olib tashlaymiz. Lekin o'g'ri masjiddan kelam o'g'irlayapti. U shukr Jabborlar o'g'ri. Olim Haydarlar o'g'ri, majoziy ma'noda. Sudga yozsang ham aytaman, bu o'g'rini majoziy deb aytib qo'yganman deyman. Deylar. Undan ham ishlamaysan. Bular majoziy o'g'rilar, inson bizni xalqimizni hissiyotidan foydalanib pul qilib yurgan odamlar. O'xshamayapti, shukr Jabborga o'xshamagan. Olim Haydar shuni o'xshataman deb yuribdi. Senga ham o'xshamaydi Olim Haydar. O'zingga o'xshagan lohlar senga ishonishi mumkin. Odamlar ajoyib joylarga keldik. Sizlarga mamlakatlarni ko'rsatayim. Mana bog. Bu menimcha o'rikmi? Yo boshqa narsa. Olma mı? Güllap karaylar kallagilagin eken acayip bağ kılışı. Yakşıdan bağ kaladı. Biz tapır tıpır kuyurup biz adamlar bağ yekip bağ şekillendirip böyle acayip joylarını kılışı geldi. Maşallah. Yengi mahalle. Cide yengi yenmez. Havası yakşı joylar. Anca bugün. Şu butke bizi ortağımız Cakip Yegeni'ye 20 yıldan açtı benimce. 20 yıldan açtı. Manzırı yetip aldık buradırlar. Sizlerin bar şeylerini kırıp geliyetken Ramazan buradan tebrikleyim ben. Sakal koyu alıp, karz alıp, buraların uklatıp yürüdüken oğlum Haydar yokuşa gelirlerden ihtiyat buluyorlar. Ana Abbas degen, Ameki geyem, şu yap yetkisi buluyorlar. Erkek bulup dünyaya kelganmiz, erkek bulup qolishlikni harakatda bo'lavering. Umr ozgina qoldi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.